بسم الله الرحمن الرحيم. سورة إدخال أهل السنة والجماعة كتابًا. سياق ما روي عن الصحابة في إكرام الله عز وجل إياهم وظهور الآيات منهم. شو موضوع الله تعالى صحابة لردة إكرام قلب ولردة هم بر إبرت لر يعني كرامات لر ظاهر بولجانا هكذا. يعني صحابة لردة يعني كي جانش كرامات لر. جملة أبو بكر رضي الله عنه دون نقل قلنا رواية كل ترد لر. المساكين شيء حديث يكى أثر دكيلة ده. Oysha radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Oysha radhiyallohu anhuning otasi, ya'ni Abu Bakr radhiyallohu an nahalaha juzaz 20 masaq. Oysha radhiyallohu anhuga sovg'a qilgan ekanlar, nahala degani. Juzaz degani terim, xurma terimi. 20 masaq xurma terimini hadya qilgan ekanlar. Ya'ni Abu Bakr radhiyallohu an Oysha onamizga 20 masaq xurma hadya qilganlar. Shu bog'dan terib olasan deb. Bir masaq bu olmish sob bo'ladi. Bir sob bo'lsa 4 mud bo'ladi. Qisqasi mana shuncha bir xurmalar hadya qildi Oysha onamizga o'zining molidan. Endi Abu Bakrga shu orada keyin o'lim hozir bo'lgach, Abu Bakr vafot etayotganlarida Abu Bakr radhiyallohu anhu o'tirdilarda Allohga hamd sano aytib aytdilarki, "Amma bat, ey qizim," dedi. "Ya bunayya. Sen men o'zimdan keyin boy qilib qoldirishni istagan eng suyukli kishi sensan menga," dedi. Ya'ni shu bolalarimning ichida eng shu g'am qilganim sensan, deyapti Oysha onamizga. Va odamlarda ham shu mendan keyin faqir bo'lib qolishi menga eng qiyin bo'lgani sensan, deyapti. Ya'ni shu xohlamaganim qiynalmasin, faqir bo'lmasin deb xohlamaganim shu sensan. Senigina shu xohlayman mendan keyin qiynalmasligingni, deyapti. Hop, mana bu dalilki kishi demak bitta bolasini bittasidan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rishligi bu bor narsa. Faqat bu narsa odamni zulmga, birovga nisbatan adolatsizligiga undamasligi kerak. Va inni kuntu nahaltuki juzaz 20 wasaq. Men senga 20 wasaq xurma terishlikda, ya'ni bog'dan sovg'a qilgandim molimdan. Shu istagandimki, sen shuni terib olgan bo'lganingda edi, o'zingniki qilib olgan bo'lganingda edi, dedilar. Chunki bugun bu endi merosxo'rlarning molidir. Bu seni o'zingni shu axovak ikkita akang bor. Akang bor va sening bor, dedilar. Ya'ni Abu Bakr aytayaptilarki, hozir demak vafot etayotgan paytda qilingan vasiyat ijro bo'lmaydi, kim bo'lsa ham. Vafot etayotganda qilingan vasiyat joiz emas, chunki u o'zi mol-mulklar vafot etayotgan odamda merosxo'rlarniki bo'lib bo'ladi unda. Unda endi vasiyat ijro bo'lmaydi. Abu Bakr radhiyallohu anhu aytayaptilarki, shu qaniydi shu ertaroq olib qo'ymabsan-da, deyapti Oysha onamizga, shu bog'lardan terib xurmalarni, deyapti. Chunki endi bugun u merosxo'rlarni moliga aylanib qoldi, endi ololmaysan, deyaptilar. Endi bu akalaring va singillaringniki, deyapti. Opa singillaringniki. Shunda Oysha onamiz aytdilarki, xo'p, mana ikkita akam. Ya'ni masalan Muhammad ibn Abu Bakr, Abdurrahman ibn Abu Bakr ikkita akalari bor-da. Va men uxtaya, ikkita singlim kim meni, dedi. Ya'ni Asmo bor edi. Bitta singlisi. Uxtuk bo'lib qopti shu yuqori rivoyatda. Uxtak bo'lish kerakda shu. Uxtak degan. Ya'ni ikkita singling va ikkita akang degan. Ikkita akasi tushunarli, Muhammad ibn Abu Bakr, Abdurrahman ibn Abu Bakr va bitta opasi tushunarli, Asmo bint Abu Bakr. Nariki singlim opam kim meni, deyapti. Oysha onamiz bilmayapti. Yana kim bor? Demak, Abu Bakrda bitta boshqa xotini ham bo'lgan. Oysha onamiz ham uni bilmayapti. Boshqa xotini bor edi, o'shandan qizi bor edi yana bitta. Qola Zubatni binti Xorija fa inni azunnuha jariya. Yoki bilgan bo'lsalar, mana hali bu tug'ilmagandi. Shunday desak to'g'riroq bo'lar ehtimol. Zubatni binti Jari binti Xorija degani Xorijani qizini qornidagi. Men uni o'sha qiz deb o'ylayman, deyapti Abu Bakr. Ya'ni Xorija binti Zayd radhiyallohu an. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Bakr bilan Xorija binti Zaydni birodar qilib qo'ygan bo'lganlar. Xorija ibn Zayd Abu Bakr bilan Rasululloh birodar qilib qo'ygan bo'lganlar. Xorija shahid bo'lgandan keyin, Xorija shahid bo'lgandan keyin Xorijani qiziga Abu Bakr radhiyallohu anhu uylanganlar. Abu Bakr radhiyallohu anhu o'sha Xorija birodarining qiziga uylangan. Hop, o'sha endi homilador bo'lgan. Abu Bakr radhiyallohu anhu aytayaptilarki, Zubatn degani ana shuni qornidagi tug'iladi bu hali. O'shani ham merosga qo'shasan, deyaptilar. Uni qiz, deyapti qornidagini. U o'zi yo'q edi-ku unda. Qayerdan bildi qizligini? Ana shu karomat hozir bizga shu joyi kerak. O g'aybiy masala edi aslida bu. Men buni shu qiz deb bilaman, deyapti Abu Bakr aytayapti. Qolat law kana ma bayna kaza ila kaza la radattu. Oysha onamiz aytdilarki, palon joydan palon joygacha bo'lsa ham unga berardim, deyapti. O'sha rad qilardim, deyapti. Ya'ni
rad qilardim degani, xo'p mayli olmasdim deyapti, bundan ko'p meros qoldirsangiz ham men birovni merosini olmayman deyaptida Oysha onamiz. Qisqasi mana shu yerda hozir Abu Bakr roziyallohu anhu karomatlari ko'ringan. Ya'ni Xorija ibn Zaydni qizini o'sha nima deyaptilar, qornidagi qiz deyaptilar. O'shani qornidagi qiz deb o'sha merosni ham shunga qarab o'zi belgilab qo'yaptilar ya'ni. Hop, 69-chi asar. Bu ham shu ekan. Oxirida mana aytyapti. Qol Abu Bakr Zubayd ibn Xorija qola Shayxul Hafiz Musannif hadihi kanat zawjata Abu Bakr. Bu Abu Bakrning xotini bor edi. Habiba binti Xorija ibn Zayd mana. Habiba binti Xorija ibn Zayd. Min bani Zuhayr ibn Haris min al-Khazraj. U homilador edi Abu Bakr radhiyallohu anhu vafot etganda. O'sha Abu Bakrdan keyin tug'di, Ummu Kulsumni tug'di. Haqiqatan qiz tug'qan mana. Ummu Kulsum degan qiz tug'di. O'sha qizga keyin Abu Bakrning qiziga Talhat ibn Ubaydillah radhiyallohu anhu uylandi. Abu Bakrning qiziga Talhat ibn Ubaydillah uylandi. Fasadaq Alloh zanna Abu Bakr Siddiq. Alloh Abu Bakrning gumonini rost qildi mana. Radhiyallohu anhu aytgan gapi rost bo'lib chiqdi. Mana bu ochiq Abu Bakr radhiyallohu anhu ga karomat bo'ladi. U kishi xotini tug'ishdan avval uni qornidagi nimaligini xabar qildi mana. Bu qiz dedi, o'g'il emas dedi. Mana bu ochiq bir. Endi ko'p Abu Bakr radhiyallohu anhu karomatlari, bu bitta bir misol ya'ni. سياق ما روي من كرامات أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه وما أظهر الله تبارك وتعالى منه من الآيات أمير المؤمنين عمر بن الخطاب الله تعالى كرستكن كرامات لر 70 إسناد بلان كلادة علي رضي الله عنه يتدلر كنا نحدث أن السكينة تنطق على لسان عمر وقلبي بس أول قبلش بيرر ديك شو سكينة عمر تلو وقلب ده قبرسة كيري كده سكينة ده يعني لك فرش ده o'sha farishta gapirsa kerak Umarni tilida deb yurar edik. Ya'ni gapirsa haligi gapirgan gapi haq bo'lib chiqaverardi-da. Shuning uchun bir farishta gapirsa kerak tilida deb o'ylar edik, deyapdi. Bunga misollar ko'p-ku. 71-chi isnod Abdulloh ibn Umardan keladi, aytadilar. Ma sami'tu Umar yaqul li shay'in qat inni la azunnu kaza va kaza va illa kana kama yazunnu, deyapdi. Illa kana ma yazunnu. Umarni men nimaga palon deb bo'lsa kerak deb gapirganini eshitsam albatta o'shanday bo'lar edi, deyapdi. Bu ham bitta karomat ya'ni Ahrojahul Buxoriy. Imom Buxoriyda kelgan. Xo'p, 72-chi asar. Lamma futihat Misr ata ahluha ila Amr ibn al-As. Misr fath bo'lganda Misr ahli Amr ibn al-As tomoniga kelgan. Amr ibn al-As qo'l ostida fath bo'ldi-da, Umar radhiyallohu anhu xilofatida. Xo'p, shunda Misr ahli Amr ibn al-As tomoniga keldi. Haynada xola buna, buna oyga kirgandi. Buna bu Misrliklarning oylaridan ya'ni. O'sha oy Amr ibn al-As tomoniga kelishda aytdiki, "Ey Amir, bizni Nilimiz buning bir sunnati bor, odati bor. O'sha siz oqmaydi" dedi. Ya'ni Nil daryosi Misrdagi, shuni bir sunnati bor. Sunnati degani odati bor daryoni. O'sha daryoni odatini qilmasangiz daryo oqmaydi dedi. Amr ibn al-As aytdiki, "Nima bu odati uni?" Odam aytdiki, "Agar إذا كان 16 ليلة خلونا من هذا الشهر من شو بونا آينا 12 كيشاس اوتكندن كيين اوتسا بز بر جاريا يعني باكرة قزنا عالمز ده وطا اناس دن عالب وطا اناس دن رازق لامز قز بلان عالب سطول عالب وطا اناس دن باكرة قز ده وكيين انجج زينت لر تل تاقن چغلر تاقامز كيم لر كي گزامز این چرالي بوغن قلب كي گزب چرالي قز قلب كيين چه قلب هرگي قز بيچارانه كيين شو نيلگه ات ورامز o'shasiz oqmaydi Nil. Rostdan shunaqa bo'lgan, oqmagan bo'lmasam. Alloh bir adashtirsa shundayda bir hali baloga odamni mubtalo qilib qo'yadi. Odamlar keyin o'sha balo bilan ovora bo'lib yuraveradi, o'ylaydiki shu baloda muammo deb o'ylaydi, hali Allohga murojaat qilishni bilmaydi. O'sha balon ketdan qo'yib yuraveradi, aratishga harakat qilib. Bu yerda hozir mana Misr ahli yuzlab yillardan beri mana shunaqa qilib har yil bitta qizni uval qilib mana shu daryoga tashab oqizib o'ldirishgan. Nilga qurbonlik qilib ya'ni shunda Amr aytdiki, "Inna hada mimma la yakunu fil islam." Bu islomda bo'lishi mumkin emas dedi. Islom o'zidan oldingi hamma narsani buzadi. Bekor bu gap dedi ya'ni. Qala fa aqamu buna, buni oyida turishdi, Abib oyida turishdi, Musro oyida turishdi, 3 oy mana. Nil oqmasdi deyapti. Oz ham ko'p ham yo'q. Hatto qaytib ketmoqchi bo'lishdi, oqmas ekan bularni Nil endi deb. Mana shu narsani Amr ibn Oz ko'rgandan keyin bu haqida Umar ibn Xattobga maktub yozdi. Aytdiki, innaka qad asabta, shunda Umar unga yozdi. Sen to'g'ri qilibsan dedi, Amirga aytyapti Umar. Bu qilgan ishing to'g'ri qilibsan. Islom o'zidan oldingi hamma narsani buzadi, deyapti. Qarang, asli bu hadis shariy ahkomlarga kelgan.
lekin qadariy narsaga ham hujjat qilyapti. Aytdik-ku, biz oldimizda tog' tursa parchalaymiz. Islom shunaqa narsa. Islom hamma narsani buzadi. Hech kim islomni buzolmaydi. Islom hamma narsani buzadi. Shuni hozir mana shar'iy ahkom haqida kelgan hadisni qadariy masalaga hujjat qilib, bekorni aytib nil deyapti. Islom buzadi uni ahkomini deydi. Va inni qad ba'astu ilayka bi bitoqa. Men senga maktub jo'nataman mana degan. Maktubimni ichida ana shuni nilga tasha degan. Falamma qodima kitabu amr ila kitabu umar ila amr. Umarning bu maktubi Amr ibn Osga kelgandan keyin maktubni oldi, ochsa shunda yozilgan. Abdullohni Allohning bandasi Umar Amirul Mu'minindan Misrning Niliga. Qarang bu. Ko'rinishdan bir kulgili narsa-da, u daryo-ku axir u desa, daryo bo'lsa oqsin, shuni qilsin. Hech kim uni deb shirk qilmaydi. Endi qiziq odamlarning hozirgi kundagi ahvolini ko'rasiz, shunchidan bu daryoni qo'ying, hali ochdan o'lgan. Bola tug'ilmayapman deb shirk qilishga rozi. Nima qilay axir, bo'lmayapti-ku, polbunga bormasam deydi. Ay odamzod, sen bola uchun Allohga sig'nasanmi? Aytdik-ku o'tgan darsda, Dajjolga ham shu uchun ergashadi odamlar o'shanda. Ay sen bola uchun sig'inganmisan Allohga? Dajjol bersa Dajjolga ergashaverasan. Ota uchun sig'inganmisan Allohga? Otangni qaytarib bersa Dajjolga ham sig'inaverasan. Mana bu yerda ham xuddi shundayda. U daryoga yozishlik aslidagi ko'rinishdan bir kulgilik bu ko'rinish mumkin, lekin daryo bo'lsa shuni qilsin, daryoligini qilsin. Hech kim uni deb shirk keltirmaydi yoki bir ma'siyat qilmaydi. Allohning bandasi Amirul Mu'minindan Misrda Niliga amma ba'd degan. Agar o'zingcha o'qiydigan bo'lsang, o'qimay qo'yaver, kelgan yo'q bizga degan. Agar Alloh Vahidul Qohhar ana shu zot seni oqiz etgan bo'lsa, Alloh Vahidul Qohhardan so'raymiz, seni oqizib qo'ysin degan. Ko'ryapsizmi, iymon, tavakkul qanaqa narsa? U o'lib ketmaysanmi, o'qimay o'qimasang degan. Sen deb kim bu yerda gunoh qiladi? Qola fa'al qol bitoqata fin nil, olib xatni nilga otib yubordi. Xatni shu nilga otgan zahoti shanba kuni ertalabdan Alloh nilni 16 ziro qilib oqizdi deyapti. To'lib toshib oqdi mana bir kechada. Alloh o'sha yildan beri Misr ahlidan bugungacha mana shu sunnatni, ya'ni shu ahmoqona odatni qirqdi. Alhamdulillah bugun ham oqib yotibdi mana. Hop. Mana bu Allohga to'at hamma narsani yechishligi bir dalil. Umar radhiyallohu anhu ning bir ochiq karomati bu narsa. 73-chi asar. Umar radhiyallohu anhu xutba qildi bir kun Madinada, aytdilar: "Ya sariyat ibn Zanim al-Jabala, man istara'a az-zi'ba faqad zalam." Ey Sariyat ibn Zanim dedi. Sariyat ibn Zanim degan odamni Umar radhiyallohu anhu bir joyga lashkar qilib jo'natgan bo'lgan kofirlarga urushishga. Al-Jabal toqqa chiq dedi. Chunki kim bo'ridan qo'ylarini boqishlikni talab qilsa, cho'ponlikda zulm qipti dedi. Bu arablarda qadimdan bo'lgan maqol. Kim bo'ridan cho'ponlikni talab qilsa zulm qipti. Buni ikki xil sharhlashgan. Birinchisi qo'ylarga zulm qipti, chunki qo'yni boshqarishni bo'riga topshiradi odam. Bugungi kundagi masalan xalqlarda ishi ham xuddi shundayda, xalqlarda boshqarishlikni tog'otlarga topshirib qo'yishyapti. Qo'yni bo'riga topshirishdek gap bu. Kim qo'ydan qo'yni boshqarishlikni bo'riga topshirsa zulm qipti deyapti qo'yga. Bu birinchi ma'no, ikkinchi ma'no kim qo'yni boshqarishni bo'riga topshirsa bo'riga zulm qipti degan ma'nosi ham bu. Buni ma'nosi shuki, bo'rini sulagini oqizadigan narsani qo'ydi, sen shuni qarab yur deb haligi qo'rg'ilab yur deb bo'riga topshiradimi? Uni qiynash bu narsa, unga zulm qilish bu. Qanday qaraydi unga u? Yib qo'yadi, iloji yo'q. Yib qo'ygandan keyin axir sen oqibatda sen unga zulm qilgan bo'lasan. Bugungi kunda ham xuddi shundayda, masalan bizdagi urf odatlarda ko'rasiz shunaqa qilib. Haligi qizini unashtirilgan, tanishsin, ko'rishsin, sinfdoshi, o'rtog'i bitta o'g'il bola bilan chiqarib yuboradi. Bu o'sha qo'yni bo'ri bilan chiqarib yuborishdek gap. Keyin borib bir joy rasvo qilib qo'ygandan keyin borib o'ldiraman, so'yaman, kesaman a'zoyingni deb yuradi. Sen o'zi zulm qilding haligi bechora yigitga. U yigitga, bo'ydoq yigitga ko'zini o'ynatib qizni berib qo'yadimi unashtirsin yoki boshqa sinfdoshi u o'rtog'i degan maqsadda. Ana shu qo'yga bo'rini topshirish. Qo'yga bo'rin topshirish qo'yga ham zulm, bo'riga ham zulm. Arablarda mana shunaqa maqol bo'lgan qadimda. Man istara az-ziba alal g'anam yoki man istara az-ziba faqat zolam. Kim bo'ridan cho'ponlik talab qilsa zulm qipti, bo'riga ham qo'yga ham. Xo'p, Umar radhiyallohu anhu nimaga aytyaptilar bu gapni? Umar radhiyallohu anhu bu yerda bu gapni aytayotganidan sababi, ya'ni toqqa chiq, odamlarni toqqa olib chiq, ularga kofirlarga tashab qo'yma demoqchi. Kofirlar quvib ketayotgan bo'lganda musulmonlarni ularni toqqa olib chiq demoqchi, orqangdan quvib borib o'ldirishga sabab bo'lma hammasini. Bo'ridek quvib kelyapti orqangdan degan, toqqa chiqib ol degan. Qola faqilala, Umar radhiyallohu anhuga aytildiki, tazkuru sariya va sariya bil iroq. Sariya Iroqda yurgan bo'lsa, siz sariyani gapiryapsizmi deyishdi. Odamlar Aliga aytishdi, Umar deyishdizmi nima deyapti? Sariya deydi minbarda turib. Sariya Iroqda yuribdi.
قال علي عليه ايتكن كان شنده ويحكم دعوا عمر فانه ما دخل في شيء الا خرج منه خالرين وي بوسن قويلر عمر اوز خالقه ونما كيرسه اوشندن چيقيب كيلاد ديگان شنده بولماس اوز بولان نما ديتكن دگنده هيچ قانچا تورماستان سوريا كيلدي كين مانا بير وقت اوتوب ايراقتان شنده ايتكي عمرده اووازنى ايشتتم مين توققا چيقتم ديدي عمرده اووازنى ايشتتم توققا چيقتم ديدي عمر مدينده سوريا ايراقتا ابام اوچيق كلام كرامات تليفون يوق اوندا Hop, yani Alloh taolo yetkazib qo'ydi Soriyaga o'sha gapni, ya'ni. Endi Umar radhiyallohu anhu qayerdan ko'rdi Soriyani orqasidan kofirlar qo'lab kelayotganligini. Allohning karomati mana shu mana. Alloh taolaning karomati bu. Hop, 67-chi rivoyat. Bu rivoyatda saqtlar bor ekan, ya'ni asli o'zi kitobda shunday, aslidan. Ya'ni tushib qolgan ko'p joylari o'qib bo'lmaydi buni. Shuning uchun tashlab ketamiz buni. Keyingi rivoyat 5-chi hadis. Rivoyat أصاب الناس قحة شديد على عهد عمر عمر رضي الله عنه زمانه odamlarga qattiq qahatchilik yetdi. Shunda Umar odamlarni olib chiqdi, odamlarga namoz o'qidi 2 rakat, ya'ni solatul istisqo deyiladi buni. Va ikki kiyimining tarafini teskari qilib kiydi ridosini. Istisqoda shunaqa sunnat, ya'ni o'ngini chap, chapini o'ng qilib kiyiladi kiyimni. Bu holat shunday chaparilsin, o'zgarsin degandek bir fa'l, umid ya'ni. فجعل اليمين على اليسار واليسار على اليمين اونغن چاپ چاپن اون قلب كيدي كيمن رضاسن سوينا قولن يازدي چوزيب الله تعالىغه اللهم اننا نستغفرك ونستسقيك اللهم بس سينگه استغفار ايتامز و سندن يامغور سوريمز ديگانيده شو جويدا جلمستان يامغور ياغدي ديپت نيمگه بيرينچي استغفار ايتتي چونكي الله تعالى ايتتي ايتكن قلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعلكم جنات ويجعلكم انهارا ربلارين استغفار ايتيلر و كيچيرادي osmonni mulkul qilib jo'natadi degan. Chunki yomg'ir yog'may qo'yishining sababi gunohlar. Aytdik-ku shu uchun Dajjal chiqishdan avval 3 yil yomg'ir yog'may qo'yadi. Ha, mana bu yerda ham Umar radhiyallohu anhu shuning uchun birinchi istig'for aytib, keyin Allohdan yordam so'radilar, yomg'ir o'sha joydan jilmasdan yomg'ir yog'di deyapdi. Fa bainahum kazalik shunday turgan paytlarida bir arobiylar kelib qoldi. Umarni oldiga kelishda aytishki, ya Amirul mu'minin, biz vodiyimizda bir kun palon-palon kunda turuvdik. Bizga bulut bir soya bo'lib keldi. Shunda biz bulutda bir ovoz eshitdik. Atakal g'aus ya Abu Hafs degan. Ey Umar, Abu Hafs mana yordam keldi sizga degan ovoz bulutdan keldi. Odamlar uni eshityapti hattoki mana. Atakal g'aus Abu Hafs degan. Arabiylar kelib shunaqa deyapti mana. Ana bu ham ochiq Umar radhiyallohu anhu ning karomatlaridan. Keyingi rivoyat siyaqu maruya min karomati amiril mu'minin Uthman ibn Affan radhiyallohu an. Usmon radhiyallohu anhu ning karomatlari haqida. 76-chi rivoyat. Hop, Sulaymon ibn Yasar aytadi. Jahjahul G'ifori degan odam Usmon radhiyallohu anhu ning asosini, hassasini olib, Usmon radhiyallohu anhu suyanadigan hassasini olib, shu tizzasi bilan bir urib sindirgan ekan, o'shandan keyin tizzasiga qurt tushib, shu bilan ya'ni tizzasi chirib ketgan. Faqoat fi rukbatihi al-akila deyapdi. Usmon radhiyallohu anhu ga hali zarda qilib, Jahjahul G'ifori degan odam hassasini olib, tizzasi bilan bir urib sindirgan ekanda, shunda hali tizzasiga akila tushdi, ya'ni qurt tushgan. Keyin aytilgan o'sha tizzasi kesib tashlashgan. Haligi odamni ham aytdi-ku Usmonni o'lgan odam quli shol bo'lib yurganini. Usmon radhiyallohu anhu shahid bo'lgandan keyin kirib urib chiqqan yuzidan bir mush. O'shandan keyin ko'rishgan u odam quli shol bo'lib yurgan. Hop, 77-chi rivoyat. Abu Qilaba aytadilar. Kuntu fi rafaqatin bisham. Men shomda o'rtoqlarim bilan o'tirgan edim deydi. Bir odamni gapirayotganini eshitib qoldim. Ya vaylahu minan nar. Holiga voyl bo'lsin, jahannam bo'lsin deyotgandi. Uni oldiga turdim. Ya'ni o'zini o'zi bitta odam shunaqa deb qarg'ib yotibdi. Meni holimga voyl bo'lsin, menga jahannam bo'lsin deb. Bittas shunaqa o'zini qarg'ib yotibdi. Borib deb turib qarasam, bir odam qo'llari qirqilgan, yelkasidan qirqib tashalgan qo'llari. Va oyog'i haqvo, ya'ni belidan qirqib tashlangan. Haligi kundadek bo'lib qolganda odam. Qo'li yelkadan, oyog'i belidan qirqib tashalgan. Ko'zi ko'r. Yuzi bilan yotibdi yerga qarab, kundaga o'xshab. Shunda men aytdim, "Ey Allohning bandasi, nima bo'ldi senga?" dedi. "Nima bunaqa, ya'ni yotibsan?" deganda aytdiki, "Kuntu fi manda khala ala Usman yawmuddar, falamma danawtu minhu kharajat imra'atuhu fa aqbaltu 'alayha falatamtuha, fanadhara ilayya Usman fa qala salaballahu yadayka wa rijlayka wa a'ma basaraka wa adkhalaka nar jahannam." Haligi odam aytdiki, "Men hovli kunida Usmonning oldiga kirganlardanman," dedi. Hovli degani Usmon radhiyallohu anhu hovlisini qamalga olingan kunda. Usmon radhiyallohu anhu oldiga bosib kirishgan u. Usmon radhiyallohu anhu oldiga yaqinlashganimda deydi, xotini chiqdi, himoya qilaman deb Usmon radhiyallohu anhu xotini chiqqan.
Shunda xotiniga qarab bir shapot urdim deyapti. Xotinini urgan Usmonni. Shunda Usmon menga qaradi-da, aytdiki, "Alloh qo'llaringni, oyoqlaringni sug'urib olsin seni" dedi. "Ko'zingni ko'r qilib jahannam olovga tiqsin seni" degan. Qarangki, shu fitna mana o'ralashib qoldi shunaqa narsaga. Shunda meni qattiq larza tutdi deyapti Roviy yuqoridagi. U kim edi Roviy? Yuqorida Abu Qilaba. Men qattiq larza tutdi. Shu Roviy emas, yuqoridagi odam aytyapti ekan. Roviy debman, yuqoridagi shu quloq kesilib yotgan odam aytyapti. Qattiq larza tutdi, men qo'rqib ketdim. Va o'sha da'vatidan, uni duoibatdan qo'rqib qochdim. Falamma sirtu bimadhi hadha laylan, mana bir kuni mana shu joyiga yetganimda kimdir keldi-da, meni oldimga ko'rib turgan narsani qilib ketdi kelib mana deyapti. O'shanda men o'sha yerda yotibdi bu odam. Odamga qarab turadi endi, lekin o'sha yerga yetganda kimdir kelib shu qo'loyog'ini qirqib mana shu odam shuni qilib tashlab ketgan mana. Alloh uni istijobat qildi duosini Usmonni deyapti. Fama baqiya min duoihi illa nar, qilgan duoibatidan shu jahannam qoldi deyapti. Bir o'tiribdi bu odam endi, Usmon duoibat urdi uni. Qala Abu Qilaba fa hamamtu an ata'a birijli an ata'ahu birijli fa qultu bu'dan laka wa suhqan. Abu Qilaba aytadi, shu istadim shu oyog'im bilan bir bosib tashlasam deb. Ya'ni g'azabi qo'zib ketdi-da buni kimligini tanigandan keyin. Alloh seni yiroq qilsin, Alloh seni halok qilsin deb ketdim deyapti. Keyingi rivoyat siyaquma ruya min karomati amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallohu an. Ali radhiyallohu anhuning karomatlari haqida. Abu Abdurrahman Sulami aytadilar, qala li al-Hasan ibn Ali, Hasan ibn Ali aytdi menga. Ali radhiyallohu anhu aytgan ekanlar, suniha li al-layla fi manami. Fa qultu ya Rasululloh, ma laqitu min ummatika min al-awadd wal-ludat. Ali aytgan ekanlar, Hasanga da aytib beryapti. Shu kecha mening tushimda suniha degani ko'rildi, tush ko'rildi menga. Men aytdim, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rganlar Ali radhiyallohu anhu tushlarida. Ya Rasululloh, ummatingizdan qarang, men qanday avad degani mashaqqatlar, ludat degani nohaqliklar. Qanday mashaqqat nohaqliklarga yo'liqyapman ya Rasululloh ummatingizdan dedim. Rasulullohga aytdilar-da. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, "Ud'u alayhim." Duoibat qilib ular dedilar. Ya'ni senga zulm qilayotgani uchun-da, ya'ni Ali radhiyallohu anhuga. Shunda men aytdim, Ali radhiyallohu anhu duo qilyapti. Allohumma abdilni bihim man huwa khayrun li minhum va abdilhum bi man huwa sharrun minni fa kharaja fa darabahu ar-rajul. Ali radhiyallohu anhu shunda duo qilgan ekanlarki, shu tushlarida Rasululloh oldida, "Allohim, bularga bulardan ko'ra yaxshiroq odamni menga almashtirib bergin. Ya'ni bulardan yaxshiroq odamlarga meni olib borgin, qo'shgin." Ali radhiyallohu anhu zulm qilayotganlarda aytibdilar-da. "Va ularga mendan yomonrog'ini bergin" degan. Qavmga, Ali ortdan qolayotgan qavmga. Ana shu gapidan keyin Ali radhiyallohu anhu chiqib, haligi uyg'ongandan keyinda bomdod namoziga chiqqanlaru, o'shanda haligi odam Ali'ni urdi qilich bilan. Aytdiki, xavorij bomdod namozida Ali radhiyallohu anhu boshdan chopgan. Xavorij turib, "Inil hukmu illa illah" deb Ali radhiyallohu anhu boshdan qilich bilan chopgan. O'shanda shahid bo'lgan Ali radhiyallohu anhu. Mana bu kishini karomatlaridan, tushlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ko'rib, Rasulullohga ummatni shikoyat qildilar. Mana bundaliki odamzod, demak, agar shu jon-jondan o'tqizsa odamlarni duoibat qilishi joizligiga. Ham vaqti ham kechirdi-veradi, to'g'ri kechirdi-verasiz, lekin oson bo'lmaydi. Oxirman duoibat qildi Ali radhiyallohu anhu ham haqiqatda shunday bo'ldi. Ali radhiyallohu anhu bu ummatdan yaxshiroq odamlar oldiga ketdilar va bu ummatga Ali radhiyallohu anhudan yomonrog'i qoldi. Xo'p, yomon demaymiz, lekin Ali radhiyallohu anhudan yomonrog'i. Xo'p, keyingi rivoyat 79-chi. Mana endi Hasan aytib berdi yuqorida. Anna rajulan haddasa aliyan bi hadisin fa qala ma araka illa kazabtani. Bitta odam Ali radhiyallohu anhuga bir gap gapirib berdi. Shunda Ali radhiyallohu anhu aytlarki, "Sen menga yolg'on aytyapsan" dedi. Nimadir gapdi, Ali radhiyallohu anhu ishonmayapti uning gapiga. Shunda haligi odam, "Yo'q, unday qilganim yo'q" dedi. "Yolg'on aytmayapman" dedi. Ali aytdilarki, "Allohga duo qilaman men. Senni duoibat qilaman. Agar yolg'on gapirgan bo'lsang, maylimi" dedi. Haligi odam, "Duo qilavering" dedi. Ali radhiyallohu anhu duo qilgandilar. Haligi odam joydan jilmay ko'r bo'lib qoldi deyapti. "Yolg'on aytyapsan" deb bir xabarni gapirsalar, "Yo'q, rost aytayapman" deb turaverdi. "Duoibat qilaman desam, duoibat qilaver" dedi. Duoibat qiluvdilar, shu joyda ko'r bo'ldi deyapti. Hatta amiya. Xo'p, 80-chi isnod. Abu Makin aytadilar, "Marartu ana va xoli Abu Umayya ala darin fi mahalli hayyin min Murod fa qala tara hadhi dar?" Qultu na'am. Men va tog'am Abu Umayya bir hovli oldidan o'tdik. Bir mahallada
Murod mahallasidan bir mahallada. Shunda tog'am yuqoridagi aytdi deyapti. Mana hovlini ko'ryapsanmi dedi. Men ha dedim. Aytdiki, Ali mana shu hovlini oldidan o'tayotgandi. Ali radhiyallohu anhu. Odamlar shu hovlini qurishayotgandi. Shunda Alini boshiga bitta bir parcha tushib ketdi, yarimta g'isht tushib ketganda. Boshini yordi Alini. Shunda Ali radhiyallohu anhu Alloh azza va jallaga duo qilgan ekanlar, shu binosi bitmay ketsin shu uyingni degan. Boshi yorilganda alami kelib do'ybat qilib yuborganda, uyingni binosi bitmay ketsin deb. Qola fama wudiat alayha labina. O'shandan beri bir dona g'isht ham qo'yilmagan shu uyning ustiga dedi. Ha, buzilib yotibdi haligacha. Qola fa kunta tamurru alayha la tashbihu ad-duwar. Ya'ni shuni oldidan o'tasan, mana hech hovliga o'xshamaydi shu deyapdi. Ya'ni hali hanuz bitmay yotibdi demoqchi ya'ni. Bu ham kishining ochiq karomatlaridan.